Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 2024-yildagi, ya'ni narxlar bilan sizlarni bir tanishtirib o'tamiz. Tashkent Motors'da yangi avtomobil kirib kelgan. Jack Sunry 21 mestalini qora ranglarda. Sizlarga bir chiroyli qilib narxlarni tanishtirib o'tamiz. Narxlar qimmatlashganmi, arzonlashganmi? Shular haqida ham bir to'liq video qilamiz. Ketdik, endi bu mashinalar hamma biladi. Mana ukamiz Zulshay startda turibdi hozir. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Akajon, yaxshi keldingiz. Sog'linglar, yaxshimi? Charchamang. Rahmat. Assalomu alaykum, Afsona TV kanalining hurmatli obunachilari. Aha. Yaxshimisizlar o'zingizlar? Charchamayapsizlarmi? Allohga shukr. Aka, nima gaplaringiz? Bayramdan yaxshi kutib olib. Rahmat. Charchamang. Rahmat aka. Top mashinalar yaxshi eson-omon topshirib olib. Ha? Albatta aka. Qaysi mashinani olsangiz? Xo'p, yangilik Jack Sunry. Aha. Operator marhamat. Qorasidan-a? Qorasidan. Ha, gap yo'q. Ha, borisi bo'ladi. Ha. Shedrisiya? Shedrisi. Ha, gap yo'q mana. A bu tashqariga olib chiqmasizlar-da, bir chiroyli qilib ko'rsatardik buni. Nima deysiz? Yo shu yerdan ko'rsatib yuboramizmi? Shu yerda. Aka, bilasiz, farqi yo'q bizga. Ha. Libo joyda. Ustasiga farqi yo'q. Ustasiga farqi. Xo'p, aka. Qo'llanuvchilar. Jack Sunry 21 o'rindiqligi bu. Mhm. A Jack o'sha Sunry gazellarga bemalol dam beradi. Nexlar chiqqani gazellar. Ha. Bemalol dam beradi. O'rindiq jihatdan ham, motor jihatdan ham aka, rasxod jihatdan ham. Ha. Sababi 2-lik turbo motor bo'ladi bular. Tashqi ko'rinishi ham qarang, Mercedes Sprinterga o'xshaydi. Sprinterga o'xshab ketadi, albatta. Sprinterga o'xshab ketadi. Hozirgi momentda ko'p joylarga yo'lga qo'yilyapti. Sababi o'zimiz oddiy misol Farg'ona, Qo'qonlarga ham, Qo'qon Farg'ona qilib bundan serobda, o'sha davraga kirdi. Davraga kirdi o'sha bu mashina. Teng bo'lib zavodskoy metallisi bor, i benzinlisi bor. Bular bular ham motorlari baquvvat. Nechta otkuchi bu o'zi? Bunda 2 turbo bo'ladi. 190 ta otkuchi aka. 190 ta otkuchiga ega 21 mestali. Bu chiliya turgan qaysi? Ha, naryoda, parkovka qilsa. Keling, biz motorni bir ko'rsatamiz. Motor 2likmi bunda? 2 turbo. 2 turbina ekan akalar. Metan qo'yib qo'ydi. Metan turbinaga metan tushmaydi deydi. Mana tushibdi-ku. To'g'rimi? Turbinaga metan tushmaydi deydi. Kim aytadi? Mana metan qo'yibdi-ku mana. Bu benzinli varianti. A bu benzinlisi. Bu benzinli variant. Hozirda buni metallisi ham bor-ku. Bor aka. Aha. Mana ko'ringlar akalar. Motor 2 turbo. Green Jet motor aka. Toyota bilan Samyest ishlab chiqarilgan motorlar bular. Toyota ham bilasiz aka, Yaponiya mashinasi. Albatta. Ikkalasi hamkorlikda Xitoyda ishlab chiqarilgan motor. Sifatli, yaxshi mashina. Xo'p. Tarpeta qismlari shunga qilingan aka. Dovush kirmaydi ichkariga. Motor o'zi ham shunga qilingan. Keyin endi bobo qilingan joylar. Mabodo gaz qo'yaman deysadi, gaz qo'yganda savol tug'iladi, qizib ketmaydimi degan. Aslo qizimaydi, sababi aka, radiator sovutish uchun ikkita ventilyator o'rnatilgan. Ha, ikkita, bitta ham emas. Dapanlitni qo'yish shart emas ham dazi bularga. Qo'shimchasiga. Ha, gazellarga qo'shimchasiga qo'yadi-da. Gazellarni to'g'risi bilmadim. Keyin bunda aka, gurzovoy gazellarda bitta bu yoqda bo'lsa, bitta gurzovoyni borti yonboshiga bitta qo'yishib qo'yadi. Endi nima sababdan bilmayman. Yana komfort jihatini gapiraman aka, o'zingiz gazel deb qo'ydingiz. Kondisioner bor bular. Kondisioner bor. Kondisioner bor. Kondisioner bor. ABS tormoz sistemasi aka. ABS tormoz sistema bor. ABS o'zi emas, ABS YBD. YBD. YBD degani aka, 4 ta balonga ham tormozlar sistemasini bitta vaqtda yetkazib bera oladi. Ha, bitta vaqtda. Bitta vaqtda to'rtalasiga ham. Tormoz deganda baravar turuvi ham ushlaydi demoqchisiz. To'g'rimi? I ABS. ABS. Gap yo'q. Xo'p. Mashinamiz govda jihatidan ham o'sha Sprinterda srednisi bilan почти bir xil ekan mana. Qo'sh balon. Endi bular aka, blokirovkalari bor eshik ochganda. Albatta, blokirovka. Podoshka chiqadi. Podoshka chiqadi. Chiqmaydigan qilib o'chirib qo'ydik, chunki o'chirib qo'yilgan. Hamma klient keladi, ko'radi aka, ochib yopib ko'rganda mana buzilishi mumkin. Keyin aka, akkumulyator ham o'tirishi mumkin. O'chirib qo'yganmiz, bilamiz. Shunaqa. Buzilmaydi, akkumulyator o'tirib qolishi mumkin. Shunaqa aka. Ha. Xo'p, bu mana shu podnoshka aka, bemalol 200 kilogacha yuk ko'taradi. Yo'q, 200 kilo ko'taraman. Mana buni qaranglar akalar. Mana. Signalni sanab chiqaman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 18 ta. Endi mana ularni hisoblayapsiz-da? 18 19 21 ta. 20 bitta. Shafyor bilan 21 ta ekan, adashmasam. Shafyor bilan 21 talik. Kamiga akalar, mana bu yerda nimasi bor? Monitor ham bor. Uzoq yo'llarga boradigan insonlar bemalol video, klip, kino, pino, xullas hamma kinodan ko'rsa bo'ladi mana. O'rtoqlar bilan mahallaku yo'lga qatnagani ham juda bob mashina deb o'ylayman. Haqiqatan olaman deb, biznes qilaman degan insonlar bo'lsa, kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Mana yo'lda yonboshlarda pardalarigacha bor ekan mana. Zavodskoyga pardalarigacha.
En kızığı bana görünüyor mu? Ha. Görünüyor mu? Bana. En ahirinki qatorda bana. En ahirinki qatorda ko'ringlar. Kondisioner bana. Her bitta ratiga kondisioner bana. Pechka. İyi bana bu narsa nimaligini tushunmadim. Bu kondisioner bo'lsa kerak bu. Bu aka. Nima bu? Vozduxa bo'ladi, havo tozalaydigan. Ha, havo tozalaydiganmi bu? Filtr mi? Ha, tepa filtr. Har bitta qatorga masalan, har bitta o'tirgan yo'lovchi, passajir uchun aka kondisioner ajratilgan. Adelni adelni qilingan. I pardani bu odam tutib olsa yo'q, qolganlarga yo'q mana. Adelni adelni. Xohlagan ochib olaveradi. Xohlagan yopib olaveradi mana. Samolyot bu akalar. Misoli samolyot. Endi yangi yildan keyin rastamoshga qo'shiladi degan gap-so'zlar bor edi. Ko'pchilik aytibdi, aka, narxlar tushdimi yo qimmat bo'lib ketdimi deyapdi. Bu savolga ham albatta javob berib o'tkazamiz. Rastamoshga bormi, yo'qmi, ochiqmi, yopiqmi? Hammasiga to'liq ma'lumot beramiz. Salon qismini bitta ko'rsatib yuboring endi. Xo'p, salon qismi. Operator ko'rsatishingiz mumkin. Suddan turib aytaveramiz. Aha. Xo'p. Rulimiz gidravlika bo'ladi. Albatta bu multi gidravlik rul, chunki multimedia boshqarsak bo'ladi rulni. Voh, mana buni qaranglar. Mazza. 6 pog'onali skors bo'ladi. 6 talik, ha? Kondisioner bor, aka. Oldida ham odamlar ham, orqadagi yo'lovchilar uchun ham. Ha, mana. I undan tashqari yana eng mazza qiladigan taraf aka video registrator bor. Zavodskoy. Ha. Mana buni qaranglar, pulti. Mana pulti. 2 tel ekan. 2 u ham pult ekan. Qulplaydi, ochadi, qulplaydi, ochadi. Magnetofon ishlaydi, ha? Ha, klimat kontroligacha bor, monitor. Klimat kontroli bor. 9 düğüm. Maksimal tezligi 180 ekan akalar. Video registratori bor ekan mana. Zavodskoy. I orqada aka 2 ta kamera bor. Aha. Bitta kamera monitorga ulangan, orqaga yurganda. Ikkinchisi video registratoriga ulangan. Ha, oldini ham, orqani ham ko'rsatib ketadi. Shunaqa. Ha, o'rtadan bo'linib. Rodnoya, nima ekan? Zavodskoy. Zavodskoy ekan-da, shunda. Ha, gap yo'q. Mana aziz obunachilar 6 skorostli, zadiy bilan 7 ta. Shunaqami? Xo'p, poli qilishi shart emas. Zavodskoy poli xohlasangiz, poli tashlab olishingiz mumkin. Chixollari mana materialdan chixollari. Shunaqa ham bo'lib turadi. Endi bunaqaga indamaymiz. Sababi hamma o'zi uchun. Mana bardachok. Bardachok emas aka. Zarplata deydi, pul yig'adigan joy. Ha. Bu pastdagi bardachok bo'ladi. Mana shu ya. 2 ta ekan. Oh, shim katta. Bu yerga bemalol fleshka qo'ysa bo'ladi aka. Gap yo'q. O'ta katta 2 talik ekan xullas. Bunga pul tashlaymiz. Ya'ni yo'lovchilar bunga zarplata deb baqiradi. Ha, yo'lovchilar pul tashiga tashlaydi. I plus mana bu yerda ham joy bor mana qo'shimchasi. Bu yerga dokumentlarni qo'yib ketsa bo'ladi. I pulti ham bor ekan. Monitorniki aka. Ha, monitorni pulti ham bor ekan akalar. Bunda berada turib-turib o'chirib-o'chirib, bu yerlarda nimalarimiz bor? Multirol, multimediani bu yerdan boshqasangiz bo'ladi. Bu nimaniki? Bu masalan har xil anaqa bor, mijoz bor aka. Gaz qo'yish mumkin mashinaga. Gaz qo'ygandan keyin o'zi uchun yoki uzoq yo'lga chiqqanda kilometr 0 ga qo'yib qo'yadi o'shani o'zidan. Ha, bu yerdan-a? Nastroykani to'g'laydi xullas, keyin bu narsa. Tushundim. Masalan, uzoq yo'lga metan kuysa necha kilometrga yuradi yoki balon necha kilometr yuradi, shuni hisoblab tursa bo'ladi. Ey, mana buni qaranglar, mana bunaqa nimasi ham bor, ruchkasi. Bemalol mana bunday qilib skorni bosib, gazni bosib ketilaveradi. U mayli boshliq, yana bitta narsasi bor. Har bitta sedeni, har bitta 20 bitta o'rindiq bo'lsa aka, har bittasiga xavfsizlik relaylari o'rnatilgan. Orqalarida ham bor. Hammasida bor aka. Gap yo'q lekin, ishlab tushunishiga. Ko'p mashinalarda yo'q bo'ladi-da, to'g'rimi? Hozir shunda bu kategoriya qanaqa bo'lyapti bunda? D. D kategoriya. M4 11 ta o'rindiqligi ham D aka. Masalan, qarang, D kategoriya ham bo'lsa mani, haqiqatan pul ishlamoqchi bo'lsam, M4 11 o'rindiqli emas, Jack Sandero olgan bo'lardim. Siz shunday sababi mashina gabariti katta, kategoriya bitta, o'rindiq soni ko'p. Nima desa bo'ladi, ko'proq pul ishlasa bo'ladi. Bemalol-a. Mana aziz obunachilar. Siz pul topar, non topar mashina bo'lgan. Blokirovkalari bor eshigi. Eshit blokirovkasi bor. Xo'p, balon aka 16 dyumli bo'ladi. Orqasi qo'shcha balon. Qo'sh balon. Qo'sh balon resor akalar. Qo'sh balon resor plus amortizator, oldini o'zida amortizator bo'ladi. Ha. Oldilarda. I plus zapaskasi ham bor ekan buni, ha? Eki aka, bularga nima desa bo'ladi? Ha, nima deylardi? Qaysi? Ha, orqasida nimasi ham bor ekan. Endi bu o'zbekcha qilib aytganda, haliga nima deydi? Loy to'siqda qonda bu, to'g'rimi? Endi buni to'g'risi toshli ma'lumotini biz ham bilmaymiz. Faqat yuzaki dehqonchasiga obzor qilamiz. Shu joydaricha bo'ladi bizga har doim. Orqalariga keladigan bo'lsak, bagajlar aka. Qulibmi? Keling. Ye. Mehr bilan ochish kerak. Qo'y, operator, keling. Ko'rsat tashlang mana orqasini. Xo'p, eshigi qani yoqing. Ikki yo'llama ochiladi.
Bir tarafı bu, ikinci tarafı. Mana. Bemalol mana kanzel, motor, hamma narsasi bor qolardi ham alohida. Nima o'sha? Orqada tagidagi. Filtr, radiator, kanzelga yordam beradigan jihozlar. Ha, bu ya. Oyoqdagidan berar ekan-da bo'lsa. Shunday ekan. Ha. Ha, gap yo'q. Xullas, mijozlar bor aka, olgan odamlar. Ular bilan gaplashib turamiz. So'rayman. Ular mazza qilib, kishi boshiga necha milliondan oladi-da-ki, 4-5 kun sayohat chiqib ketadi. Ha. Hammasini bitta oila qilib ketadi. Aylantirib, mazza qilib pul topib, aka qaytib keladi, o'zi ham aylanib keladi. Va pul ham topadi. Saqa ham qiladi. Lekin bitta narsa, bu mashinamiz eng qizig'i tashkilotlarga bo'lsa, juda ham bob deyman, chunki hozir nima ko'p, ishlab chiqarish ko'p, korxonalar ko'p. Shunaqalarga ham bosib-bosib odam olib ketsa bo'ladi. Bu zaxni kamerani qarang, divanoy ekan, keling ko'rsating. Voyetkanining bittasi monitorga, ana. Bittasi registratorga. Ikkita ekan. I plus orqa elektronik faktoroniklarigacha bor mana. Endi bu katta mashinaki obязательно kerak bo'ladi bu narsa. Endi lekin ba'zi birlarda yo'qda shu. Qaysinda yo'q? Endi ba'zi bir mashinalarda yo'q bo'lishi mumkin-da. Masalan, GM mashinalarda yo'q aka. Yo, endi men GM deganda ham hammasi emas, X3, Cobalt, Gentra faktoroniklar yo'q. Albatta. Bu yoqdan ham ko'rsatib qo'ying endi, keling mana bir. Center zamok bormi? Center zamok bor. Oyna avto bo'ladi, elektronik, elektrikski. Ha, elektrikski bo'ladi, center zamok bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Xo'p. Bizda aka faqat Sanre emas, Tashkent Motors minivanlari. Aha. Hammasidan bor xolos. Jack M4, 9 taligi ham bor aka, 9 tali bir kategoriya. 11 taligi ham bor. M3 ham bor, xohlagan rangidan keladi, pul to'lov qiladi, olib ketadi. Olib ketadi. Bundan tashqari, hamma bilgan legendarni BAV bor aka. BAV komfortidan qolgan. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, hozirgi momentda endi ko'pchilikka qiziq, bu shuncha savol-javob bo'lyapti, narxi qancha bo'lyapti? Narxi keladigan bo'lsa, biz o'tgan yil, ya'ni 2023 yildan gapirganmiz. Aha. Xarid qilinglar, mashinadan narxi ko'tariladi deb. Hozirda bu mashinani biz olib kelib qo'ydik. Narxi 30 ming dollar edi. Bu benzinli variant. 30 ming dollar edi. Hozir 31 ming dollar bo'ldi. 31 ming dollar. O'sha so'nga chaqirib nimalari bor endi buni? Masalan, 10 ming dollar beribmi, 15 ming dollar beribmi, cheres, nasiya savdo degan narsalar bo'ladi, kredit bo'ladi, bank bo'ladi. Endi haqida nima deysiz? Hozir yilni bosh banklar ishlamayapti. Albatta, 4-chi yo 5-chidan ishlaydi. Keng 10-chidan ishlaydi deganim. Shu keng haftada ishlash boshlaydi aka. Bemalol bularga ham xarid qilsa bo'ladi. Ya'ni qarang, bosh to'lov 30% bo'ladi. Bank o'zi hisoblab beradi aka. Endi bir ikkita yo'lini bilamiz, 30% bosh to'lovi, qolgani 5 yilgacha mashinadan xarid qilsa bo'ladi aka. Bemalol. Shunda oldindan to'lov qancha bo'ladi bunga? Masalan, 30 ming bo'lsa, 30% 9 ming, 10 ming dollar atrofi bo'ladi. 9 ming, 10 ming dollar atrofida bo'ladi aka. Akalar, tan 9 ming dollar yozib bo'lsak, mashina 9 ming dollar ekan deb o'ylamanglar. Endi akamiz o'rtacha hisobda hisoblab beryapti. 31 ming dedingizmi? 31 ming. 31 ming dollar. Ekranda nomer qoldiramiz, telefon nomerlarimiz. Raqamim 90lik 099 33 88. Agarda telefon qilib tushmay qolsanglar mobodoga, Telegramdan yozsanglar ham bo'ladi. Menga Jack Sanre kerak yoki de sizlarga lokatsiya joy kerak bo'lsa, mashinadan ko'rsatib kelaman desanglar, lokatsiya deb yozinglar bo'ldi. Men o'zim bilib sizlarga lokatsiya tashab qo'yaman. I undan tashqari operator yana boshqa nomer yo'qmi? Bitta nomer qo'yamizmi? Ikkinchi raqam qo'yamiz, endi bu yo'q montajdagi. Ha, montajda aytib o'tdilar. Shuning uchun akalar, gazini bosamiz, olaydigan insonlar bo'lsa, qarang buni zavodskoy metallimiz qachon keladi? Zavodskoy metalligi xohlasak, orqada servis bor. Unda metal ustanovka qilsa bo'ladi. Metal ustanovka qilib, bemalol qilishi beradi, xohlasalaringa kelar. O'shaning uchun bemalol kelib, o'zingizga yoqqan. Hozir rangi qanaqalar bor buni? Rangi qora, oq, yana osmon rang. Ha, yo'q, unaqa yo'q, osmon rangi yo'q. Shampanski sifat rangi bor, anaqa. 3 xilmi? 4-chi rangimiz ham bor, stanoy. To'q. To'q stanoy bo'ladi-ku, mo'k emas, lekin stanoy. O'shaning rangimiz ham bor. Gang. Gang. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yana bir narsa aytib o'taman aka, shuncha ma'lumot beramiz, eng kerakli ma'lumot beramiz. Xo'p, motor 2 turbo. 2li turbo bo'ladi, 196 kuchi. Rasxodi 11 tadan 14 tagacha. 11 tadan. U degani, Gentra bilan bir xil. Ha. Trekkeringiz nechta rasxod qildi? Trekkerimiz hozir. Ana, akalar bir xil, o'shaning uchun aytilaveradi akalar. Olida qodam bo'lsa kelinglar, afsona TV'dan chiqdim degan mijozlarga nima bonus qilib berasiz? Bonusmi? O'zingiz cho'ntagingizdan qilib beryapsiz, bilamanmi? O'tgan safar ham qilib bergansiz. Esimda turib qildi aka. Aha. Yo'q, telefonda. Telefon orqali chiqinglar, bonus qilib beradi. Lekin afsona TV'dan ko'rib chiqdim deydi. Ha, afsona TV'dan ko'rdim degan mijozlarga
Zaten ne, Allah xohlasa bonus qilib 2024-yil hammamizga omadli yil bo'lsin. Hammaga omad tilayman, sizning ishlaringizga omad. Aka, sizga rahmat. Sizga motorsizga omad. Qachon endi bir choy ichamiz? Xudo xohlasa keling, Xudo xohlasa. Choy ichamiz. Nechta pachalaysiz? Inshaalloh. Sizlarga ham taklif qilamiz. Kelinglar. Sog' bo'lasizlar.